Bechoralар sizlarga shunday ichim achiydi-da. Yerlaring Rossiyada mazza qilib yuribdi. Sizlar bu yoqda qachon yerim keladi, menga Rossiya shokoladini olib keladi deb kutib yuribsizlar. A yerlari u yoqda mazza qilib yuribdi, mazza qilib yuribdi. Sizlar yuraveringlar deb yerlarni kutib, bolalarga qarab po'q yuvib, siydik yuvib, molding tagini tozalab, bir kuzlari mol bo'lib ketasizlar. Yerlaring Selena Gomez bilan mazza qilib yuribdilar. Men ko'rdim, u kuni Rossiyaga yerimni izlab borsam, yering yuribdi shu yoqda, laylak bag'ib. Men isbotlarni sotga ber yeringni. Men guvoh bo'laman. Nargiz, eshityapsanmi? Muxlis, eshityapsizlarmi? Ana shu voqealar men ko'rib keldim kecha.